dasturimiz davom etadi xalqimiz uchun azaldan farzand hayotning eng bebaho ne'mati sanalib bola dunyoga kelsa ota ona bir olam quvonchu shodlikka to'lgan ammo keyingi vaqtlarda ba'zi ota onalarning qilmishlarini eshitib ularni kim deb atashga ham so'z topa olmay qolyapmiz ijtimoiy tarmoqlarda xorazmda yangi tug'ilgan chaqaloqning chiqindi xonaga tashlab ketilgani haqidagi xabar tarqaldi bu xabar barchani birdek sergak tortirgani aniq o'z jigar go'shasidan bunday usulda voz kechgan onaga nafrat tuyg'ulari uyg'onganligini hech bir e'tirozsiz aytish o'rinli muxbirimiz ayni mavzu yuzasidan o'rganish ishlarini olib bordi ijtimoiy <imdilabiliyat> tarmoqlarda xorazmda yangi tug'ilgan chaqaloqni chiqindiga tashlab ketilgani kimlardir chaqaloqqa zor kimlardir esa deb nomlangan xabar tarqaldi mazkur holat yuzasidan Urgan shahar prokuraturasi tomonidan o'tkazilayotgan tergovga qadar tekshiruv jarayonlari haqida ma'lumot berildi Urgan shahar amir temur hamda gurlan ko'chalari o'rtasida joylashgan chiqindi tashlash joyidan o'lik holatda qiz jinsiga mansub chaqaloq murdasi topilgan mazkur holat yuzasidan urganch shahar prokuraturasi tomonidan o'tkazilgan tergov qadar tekshiruv harakatlari davomida sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra chaqaloqning o'limiga yetilmaganlik hamda hayotga layoqatsizlik sabab bo'lganligi ko'rsatilgan shuningdek ekspert xulosasida chaqaloq ona qornida 5,5 yarim oy yashagan bo'lishi mumkinligi chaqaloqda tan jarohatlari aniqlanmaganligi chaqaloq murdasidan olingan qon hamda homila yo'ldoshidan olingan namunalarda homiladorlikni jarrohlik aralashuvisiz erta tugatishda qo'llaniladigan preparat ya'ni mifipriston dori vositasi qoldiqlari topilgan mazkur holat yuzasidan to'plangan hujjatlar bo'yicha urganch shahar prokuraturai tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz o'n to'rtinchi moddasi ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda jinoyat ishi bo'yicha urganch shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari o'tkazilmoqda ta'kidlash kerak tergovga qadar tekshiruv jarayonlarining borishi xorazm viloyat prokuraturasi tomonidan nazoratga olingan salomat rajabova kamarbek abdullayev xorazm yoshlar